Suvanov, Ne'matjonov, Jumanazarov, turinglar uchiring. Kecha eshikka qilganlar shularmi? Ha, shular. Xo'p, xullas, darsni o'zim o'taman. Bugun darsimiz vijdon. Qani, Suvanov, senda vijdon bormi? Ha, bor, ustoz. Bor degan. Dadangni oldilariga o'tirdim. Shu davrini. Qariyapmanmi, charchab qolyapman. Sen ko'rgan shu xo'rozni ligida. Jumanazarov, sanchi? San ham vijdonlimisan? Ha, ustoz, hamma vijdon manda-yu, to'g'rimi? Demak, hamma vijdon sanda. Dadang ishxonasiga hech borganmisan? Dunyo Hamma umidim mana shu o'g'limdan. ichida qancha jabr jafoga. Ne'matjonov, Ha. to'xta. Sani vijdoningni o'zim aytaman. O'g'limni yolg'iz boshim bilan katta qilyapman. Ulg'ayganda mehnatlarimni rohatini ko'raman. Senlar darsdan qochib, o'qimay yuraversalaring, ota-onalaring yaxshi yashayman orzusi bilan bu dunyodan o'tib ketadi. Eslaringdan chiqmasin. Ota-onasini boqolmaydigan erkakni erkakman deyishga haqqi yo'q. Mana, eshik ochiq. Xohlasang darsdan qochib ket. Bu yog'i vijdoningga havola.